Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Sizlarga navbatdagi tavsiya qiladigan velosipedimiz Gollandiya davlatida ishlab chiqarilgan Batavus velosipedimiz. Bu velosipedimiz o'ta go'zalligi bilan ajralib turadi. Hamma joylari soz holatda, diskalari нержавейка, спица lari нержавейка, chiroqlari o'sha retro chiroqlari bilan turibdi. Hamma joyi go'zal holatda. Har xil yoshdagi akalarimizga, ukalarimizga, hoji otalarga tushaveradigan velosipedimiz universal, 28 размер da. Holatlarni ko'rishlaring mumkin. O'ta go'zal holatda turibdi velosipedimiz. Kimga shunaqa velosipedlar, sifatli velosipedlar, soz holatdagi velosipedlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ekran tagida telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.